Birinchi she'r. Keldi bahor guli bahor, erib bitdi oppoq qor. Uchib keldi qushlarjon, daraxtlar taxti marjon. Ikkinchi she'r. Bahor. Kuchli janub quyoshi, jilg'a qildi kir qorni. Daraxtlar, ko'rtaklar kutib yotar bahorni. Majnun tolning sochlari suvga qarab sollandi. Jo'shqin soyning mavjlari kun nurida tovlandi. Har bir giyoh talapinar, qo'shiq aytar har irmoq. Jajji izlarni olib, chopqillaydi yo'l so'qmoq. Uchinchi she'r. Bahor yaqin. O'tib ketdi qishning sovuq, ham bo'ronli kunlari. Ortda qoldi oy yulduzsiz tim qorong'u kunlari. Endi quyosh ko'proq boqar dalalarga, bog'larga. Quchoq ochib yog'du sochar adirlarga, tog'larga. Bezanishar dala qirlar, chechak taqar o'tloqlar. Bahor yaqin, bahor yaqin, bahor yaqin o'rtoqlar. Ko'nglim yana tog'da yosar, ko'rkam bahori kelganda. Quvongayman dasta-dasta, gul chechaklar terganda. Muallif Zafar Diyor.